Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ichida yigitning jasorati va matonatiga qoyil qolayotgan bo'lsa-da, sezdirmaslikka urindi. Umr savdosi axir. O'g'lim, salmoqlab so'z boshladi Murodbek aka. Men albatta sizning bunchalik dov yurakligingizga tasannolar aytsam-da, lekin siz azaliy udumlarimizni buzmasdan ota-onangizni yuborishingiz kerak edi. Men ish kabinetimda hozir sizga qizimni beraman deyishim kerakmi? Yoki siz tengimiz emassiz, bermayman deyishim kerakmi? Qiziq ekansiz-ku yigit. Zohirjon ham boshida biroz o'zini yo'qotib qo'ygan bo'lsa-da, o'zini qo'lga olib ulgurgandi. Aksariyat qishloq yigitlariga xos dov yuraklik va oqko'ngillik bilan o'zini oqlay boshladi. Ming bora uzr. Mening otam nihoyatda xokisor, oddiy, kamtarin inson. Mabodo sovchilikka borsalar u rad javobi berilsa, dadamning ko'ngillari sinishidan nihoyatda qo'rqdim. Dadam, buvim 7 farzand bilan beva qolgach, ukalarini o'zlari oyoqqa turg'azib, uylijoyli qilganlar. Birovning ko'ngliga azor bermagan inson. Shuning uchun dadamning ko'ngillari singandan ko'ra mening g'ururim sinsa sinsin deb kelaverdim. Murodbek akaning ham 2 o'g'li bor edi. Behisob shukrki, o'g'il qizlari bilan faxrlansa arziydi. Ana, to'ng'ichi Fitrat 30ga o'tibdi hamki, otasining ko'ziga tik qaramagan hali. Rahbar lavozimida ishlagani sabab ko'p asabiylashgani uchunmi, sigaret chekishni odat qilibdi yaqindan beri. Tasodifan Murodbek akaning ko'zi tushib qolganda Fitrat chekayotgan sigaretini ortiga yashirib qizarib ketdi. Otasi o'zini ko'rmaganga solib o'tib ketsa ham, kechki ovqat payti dasturxonga o'tirganlarida otasining ko'ziga qarolmay o'ng'aysizlanib o'tirdi. Murodbek aka shularni o'ylab ko'ngli yorishdi. Har otaga sizday o'g'il bersin Xudo. U shunday deb bir oz sukut qildi-da qo'shib qo'ydi. Siz ota-onangiz bilan maslahatlashib ish tuting o'g'lim. Endi boring, boshqalar kutib qolishdi. Oradan 3 oylar chamasi o'tib, Mehriniso va Zohirjonning nikoh to'yi belgilandi. Vazira opaning qarshiligi, qarindosh urug'larning e'tiroziga Murodbek aka qilichdek o'tkir so'zlari bilan chek qo'ydi. Yigit moli yerdagida bir erkak ko'kragini ko'tarib eshigimga keldi, aziz qilib farzandimni so'rab. Teng-tengi bilan nimasi? Bani odamning tengi tengsizi bor ekanmi? Bas qilinglar hammangiz. Bahorda Navro'zga yaqin to'y belgilandi. Zohirjon esa 3 smenalab ishlardi. U sevgilisi, bo'lajak qarindoshlari oldida barcha orzu qiladigan to'y qilishni, Mehrinisoga olmos ko'zli uzuk sovg'a qilishni xohlardi. Mehrinisoning ikkalamiz ishlab topamiz. Hali davlatni ham, hashamatni ham. Jon Zohir aka, o'zingizni buncha urintirmang, deya kuyinishlariga kulib, azizam, hammasi joyida. Yigitman-ku, ozgina qiyinchilikni yenga olmasam uyat-ku, deb yengardi uni. Oxiri og'ir mehnat to'liqish ta'sir qildimi? To'yga 1 hafta qolganda kasalxonaga tushib qoldi. Biroz qoni kamayibdi deyishdi tuman kasalxonasi doktorlari. So'ngra Zohirjonni viloyat kasalxonasi gematologiya bo'limiga o'tkazishdi. Bugun esa mana Murodbek akaning katta qizi Laylo bu tahlil gap topib keldi. Emishki, Zohirjon o'tkir oqqon kasalligi leykozga chalinganmish. Tushdan keyin shosha-pisha kelib, onasiga nimadan so'z boshlashni bilmay, chaynala-chaynala oxiri yorildi. Zaynab opam kasalxonaga ko'rgani borgan ekanlar. Hakim bilan gaplashib, kasallik tarixini ham o'qibdilar. Onajon, endi nima qilamiz? Shunday deya Laylo ho'ngrab yig'lab yubordi. Shoshilmachi qizim, dadang bilan maslahatlashaychi. Uf, aytdim-a, nega buncha ko'nglim g'ash deb. G'alati tushlar ham ko'rgandim. Murodbek aka ham hamma gapdan xabardor ekan. Zohirjonning otasi, qudamiz Safo aka keluvdilar. Sho'rlik bir tutam bo'lib qolibdi. Ayolidan yashirishibdi. Zohirjondan ham. O'zingiz bir qarorga keling deb hiqillab qoldi.
onası Mehriniso'nu çakırçı bu yokka. Gözleri yığıdan kızarıp ketken Mehriniso, opası Dilafruz'nin kuchog'ida onun yelkesine başını koygancha mayus oturardı. Onasının imlab çakırganını körüp ornadan turup unga ergeşdi. Otasını cim eşitti kız. Kipriklari de yaltırayotgan yosh tomchilari tökülüp geçişke korkoyotgandek titrab turardı. Boshini ko'tarib otasiga qaraganda Murodbek aka chidolmay, "Ey xudo!" deb yubordi. Mehrinisoning xotirjam aytgan gapidan onasi chinqirib yubora yozdi. Otasi esa biroz hayron qarab turdi-da, so'ng ko'zidan tirqirab yosh chiqib ketdi. Mehrinso esa shunday degan edi: "Dadajon, onajonim, agar meni farzandim desangizlar, meni tushunasizlar. Hayot so'nib borayotgan insonni o'limi oldidan ozgina bo'lsa ham baxtli qilishimga ruxsat beringlar. Yordam beringlar onajon. Axir o'zingiz bizni ko'ngilni sindirish kabani buzish bilan barobar deya ko'ngillarni avaylashga o'rgatdingiz. Iltimos, Zohirjon bilmaydi hali na tashxisini, na kasalini, na umri oxirlab borayotganini. Mening qarorim shu. To'y bo'ladi. Singillarning qarori aka-opalarini esankiratib qo'ydi. Ammo Mehrinsoning mung to'la ko'ziga qarab tillarini tishlashdi. Murodbek aka qizini boshini silab, bag'riga bosarkan, yonoqlarini yoshlari yuvardi. Vazira opa esa ich-ichidan ezilib yig'lardi. Mehrinsoning ikki aka va opasi so'zsiz jim qotib turishardi. Navruzdan bir hafta oldin to'y bo'ldi. Mehriniso shunaqangi kelin bo'ldiki, uning yonida esa oppoq yuziga qop-qora sochlari, qop-qora qosh u ko'zlari yarashib turgan, ketendraning qiyofadoshi Zohirjon biram yarashib turardi. To'y ajoyib o'tdi. Hech bir to'yda o'yinga tushmagan Mehrinisoning kichik akasi Javlonbek o'tirmay raqsga tushdi. Katta aka Fitratjon har zamon kelib, kelin kuyovni tabriklab, yelib yugurib xizmat qilardi. Ikkala opasi esa yosh to'la ko'zlar bilan dam raqsga tushar, dam mehmonlarga qarashar, dam onalarini o'rtaga olib, davra bo'ylab kelin kuyovlarning oldiga borib tabriklashardi. Zohirjon o'zida yo'q xursand edi. Onasi Rano opani aytmaysizmi? Bolamga ko'z tegdi. Hozir ancha yaxshi. To'ydan keyin xotini yonida bo'lsa, yanada yaxshi bo'ladi. Derdi u quvoni. To'ydan so'ng kelinni kuzatar chog'da vazira opa o'zini to'xtata olmadi. Qizini bag'riga bosib achchiq-achchiq yig'ladi. Buxoro udumlariga binoan kelin kuyovga salomnoma o'qilishi kerak edi. Hashamatli va keng mehmonxonaning to'rida kelin kuyov uchun hozirlangan chimildiqqa kelin ikki yoshni salomnoma aytib kuzatish uchun taklif qilingan El ardog'idagi Hofizai Qur'on Mahbuba Bibi Mullo endi kitobini ochgan ham ediki, barchani hayron qoldirib, Mehrinsoning bobosi Eshon Sadixon uni to'xtatdi. Ijozat etsangiz, nabiram Mehrinsoga o'zim salomnoma aytsam, siz ham jo'r bo'ling. Eshonning hurmati baland edi el ichida. Mahbubaxon ta'zim bilan dedi. Bosh ustiga Eshonim, Eshon hamma gapdan xabarlari bor ekanda. Xazin tovushda salomnomaning salom va salovat qismini aytdi-da, odatdagidan boshqacha qilib, kelin bo'lmishning ta'rifini boshladi. Odatda Eshon eng hurmat qilgan insonlargagina ta'rifot aytardi. Chimildiqqa yetib borib nevarasini o'tkazgach duoga qo'l ochdi. Ilohi omin. Har kimki bir insonni shod etmoqqa jazm etibdir, boshi uzra nuri xudo tushibdir. Barchangizning boshingiz uzra nuri xudo yog'ilsin. Qizim, barakalla qizim, xudo yor bo'lsin. Bu berilgan duoning asl ma'nosini tushunganlar unsiz yig'lab, yuzlariga fotiha tortishdi. Tushunmaganlar esa Eshondan duo olganlaridan mamnun, yuzlariga fotiha tortishdi. To'ydan 18 kun o'tgach, Zohirjonning ahvoli og'irlashdi. Aslida-ku, to'ydan 3 kun o'tiboq qaytib kasalxonaga yotqizilgan edi. Lekin shifokorlar ham, qarindosh urug', barcha kasallikning surunkali turiga o'tishidan umidvor edilar.
Noumid shayton. Dahshatli tashxisidan voqif bo'lgan Zohirjon esa Murodbek akaga aybdorona dedi. Sizga bergan va'damni bajara olmadim amaki. Mehrini baxtli qila olmadim men.